Qur'on bilan hamsafar ko'rsatuvining ikkinchi fasli. Mazkur ko'rsatuvda Senegal, Tunis, Malayziya, Xitoy va Qatar kabi davlatlardan Alloh taoloning kalomini yod olishga urg'ulantiradigan ajoyib Qur'on hofizlari, Qur'on yodlatish markazlari bilan yaqindan tanishamiz. Shuningdek, Qur'onni tadabbur qilishga oid juda muhim tavsiyalar berib boriladi. Tez kunda Qur'on.uz saytining barcha ijtimoiy tarmoqlarida Qur'on bilan hamsafar ko'rsatuvining ikkinchi faslini tomosha qiling. Min qabli an tajulul khutub min qabli an